qamoqxonaga nima keldi vada? Akangni kutyapmiz. Bu mani akam bormi? Qisibdan o'zi asabim chiqyapti. Neyni bu yoqqa kel. Sizni onamiz bittami? Dada, kechiring. Ha shuni boshida yetsa bo'lardi-yu. Voy bolam, bolam. Baribir bozorning ovqatiga yetmaydi-mi? Qisib o'tir, asabimga tegma. Ko'rlar bilan. Aka, Ha, nima tatuirovka oxirigacha chizilmagan? chizayotgan payti yarimdan keyin ozodlikka chiqarib yubordi. Sizmi? Tatuirovkachini. Nima qamalgan edi? Qattan bilaman, o'zidan so'ra. Hozir kelaman deb 15 yilda keldi mana. Qarochi, dadamni mazasi yo'q edi. Men sopa sog'idim. Amakimni mazasi yo'q edi. Doriga chiqdimda, keyin milisa ushladi, qamadi. Nima shunga qamadimi? 3 kilo edi u. To'g'ri qamabdi-da. Gutti hayotingni rasvo qilding. Afsan. Nima bor, mana shuni bo'yniga tiqib qo'ygani. Some poet middle mountain